Nexia 3 turiga obunachilarimizga 2019-yil 2-pozitsiya. Va yana Nexia 3 turiga obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan 3-pozitsiyadagi Nexia 3 avtomashinasi. 50 million 60 million pulli borga 1 yilgacha variantga gaplasha biladi. Va yana Nexia 2 turiga obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Leasingga ham gaplasha biladi. 1000 dollar pulli bor odamga ham bo'lar. Aha, 500 dollar pulli bor odamga. Aha, bo'ldi. Xohlagancha qancha pulingiz bo'lsa ham leasingga polni kelishtirsangiz bo'ladi ekan. Nexia 2 turiga obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 Sonus motor. Va yana Nexia 3 turiga obunachilarimiz uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Nexia 3 turiga obunachilarimiz uchun 2-pozitsiya Euro Plus komplektatsiyadagi Nexia 3 avtomashinasi. Variantga qancha 1000 dollar puli bor odamga kelishsa bo'ladimi? 1 yillarga. Bor. 500 dollar puli bor odamga ham kelishsa bo'ladi-ya. Aha, bo'ldi. Kelishsa bo'ladi. Nexia 2 turiga obunachilarimiz uchun 1.6 motor 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Sizga mashina yetib borishni xohlaysizmi? Unda bizning ikkinchi kanalimizga rozi kirish boshlandi. Rozi kirishda ishtirok etib, Nexia avtomashinasining sohibi yoki bo'lmasa 70 dan ortiq ko'plab sovg'alar sohibi bo'lishingiz mumkin. Buning uchun bizga murojaat qiling va biletlar sotib oling. Ekraningizda ko'rinib turgan raqamlar orqali Telegram yoki WhatsApp orqali bizga bog'laning. Batafsilroq ma'lumot olish uchun video tagida kanal manzarasini qoldiraman. Bemalol o'tib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Nexia 2 turiga obunachilarimiz uchun 1.6 motor 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Motor ko'rinishlari mana shu holatda, hamma tomoni. Uyda turgan mashina yuvilmay hamma shunday kelingan, bozorga chiqayotganda siradi. Va mana hamma tomonlari birdan ko'rsatib o'taman. Mana shunday yon tomonidan ko'rinishi bilan yana bitta ko'rsataman. Yon tarafdan mana shunaqa. Salon ichki qismi bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, salon ichki qismlari. Salon mana ko'rib turibsizlar. Turibdi hamma tomoni. Probegi qancha ekan kaltingizdan? Probeg, kalita bor. Kalta bor ekan o'zida. Probeg 72 ming kilometrni tashkil etyapti. Xo'p, salon boshqacha ko'rinishi. Mana salafanlarni qo'yib qo'yibdi. Qarochi audio sistema Nexia 2ning o'ziniki, qolgan joylari hech qayerga almashtirilmagan. Hamma tomoni shu salondan qanday chiqqan bo'lsa, shunday turibdi mashina. Shunga bo'lmagan, ha? Yo'q, shunga bo'lmagan. Hali yangi turibdi. Orqa tomonlari ko'rinishi yana bir ko'rsatib o'taman. Xo'p. Ha, orqasini yana bitta ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, mana yon tarafdan ko'rinishi. Orqada temir metan o'rnatilgan, mana temir metan bor orqada. Choklarni ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Choklari mana hamma tomoni yangi turibdi. Bu yerda mana damkarat, zapas balon hammasi bor. Zapas balonlar daje tushmagan, ha? Zapas balonlar tushganami yo'q ekan. Mana yon tarafdan ko'rinishlari. Kraskasi toza hamma tomon. Tomchi kraskasi yo'q. Aha, tomchi kraska yo'q. Narx qancha bo'lyapti? 68. Ha, 68 mi 70 mi? 68. Ha, 68 million deyapti ekan narxini. Variant barterga? Yo'q. Aha, faqat narxga, ha? Ha, faqat narxga. O'tgan bozor ham Nexia 2 chiqargan edik. Nexia 2 sotilib ketdi, xuddi mana shu akani keldi ham. Balon ko'rinishini ko'rsatmagan ekanman, bitta ko'rsataman mana balonini. Ko'rtirsizlar. Faqat narxga sotlar, qayerga bu mashina? Aha, Denovda avtomashinasi ekan. Faqat narxga variant barterga yo'q. O'zingizning nomingizda. Qanchadan oshda berasiz kelishishi? 60 dan tepasigami? Yo, 55 dan tepasiga ham kelsa bo'ladimi? 60 dan pastga kelishi bo'lmaydi. Aha, bo'l. Nomeringiz? 91 kodi bilan 576
47-73 raqamiga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Nexia 3 turiga obunachilar uchun 2019-yil 2-pozitsiya. 2019 noyabr dedingiz-a? Noyabrda. Motor ko'rinishlari mana shunaqa holatda turibdi. Xo'p, balon sostenalari haqida ma'lumot bersak, balon yangi deyapti. Xo'p, yon tarafdan ko'rinishi mana shu holatda. Salon ichki ko'rinishi bilan tanishtirib o'taman. Eshik obshivkalari mana bunaqa holatda turibdi. Nexia 3 yozuvlari qo'yilgan. Magnitofonni o'chirib qo'yamiz. Xo'p, probeglar haqida hozir o'zidan ma'lumot olamiz. Adashmasam 24 000 degan edi. Audio sistemalari mana bunaqa holatda. Kalta o'zida ekan, siz probegini o'zimiz ko'rib olamiz. Xo'p, probeg 24 000 km bosib o'tgan. Qo'yilgan narsalar. Xo'p, zadnik kameralar, hamma narsasi qo'yilgan. Kamera registrator, bundan tashqari, xo'p, antiradarlar o'rnatilgan, chexolpolik hamma narsa qilingan. Xo'p, yana shunga qilingan avtomashina. Orqa tomoni ko'rinishi mana bunaqa holatda turibdi. Orqasida Nexia yuruvchi yozuvi bor. Chexolpolik hamma narsasi qilingan. Orqa kapotni ochib o'tmayman. Shunday o'zidan so'rab qo'ya qolamiz. Nima deykan bu? Metandami? Metandami. Mayli, orqasini ham bunday ochib ko'ramiz bir. Shunday so'rab olaman degan. Hop, orqasini ham birdan ochishni ko'rsatib o'tdi mana. Meta o'rnatilgan. Choklarni ham bitta ko'rsatib o'taman. Mana zapas bog'lari joyida, hamma narsalari joyida turibdi. Xo'p, buni yopib qo'ysak. Xo'sh. Bu kraskasi toza, hamma tomoni zo'r deyishdi. Egasi qaniydi? Ha, egasi bu tomonda ekan. Narxi qancha deyapti o'zingiz aka? 92 million. Qancha savdo bo'ldi? 87 savdo bo'ldi, bermadi. 87 tepasiga beradi. Qayerniki? Qayerni mashinasi? Sarosyonika. Variant parter bormi? Parterga ham ko'ramiz, o'ylab ko'ramiz. Variant yo'q lekin. Variant yo'q. Nomeringiz? 91-904-63-84. Rahmat. Eshitildi. Va yana Nexia 3 turiga obunachilarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan 3-pozitsiyadagi Nexia 3 avtomashinasi. Motor ko'rinishlari mana shu holatda. Xo'p, hamma tomonlar astadagi ko'rsatib o'tamiz. Oldilariga nikllar yopishtirilgan. Mana shunday. Balon 15 va nechilik? Balo 16lik balon ekan, sostenasi normal yangi turibdi. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Salon ichki ko'rinish, eshik obshivkalari mana bunaqa holatda. Polik chexol hammasi qilingan avtomashinaga. Xo'p, muzikani o'chirib qo'yamiz. Probeglar kalt o'zida ekan, mijikar qulplar o'rnatilgan. Xo'p, probeg 48258 km tashkil etadi. Bar yo'q, qarochi. Hop, audio sistema o'ziniki. Hop, orqa oldi zadnik kameralar o'rnatilgan hamma tomonga. Orqa tomon ko'rinishini yana bir ko'rsatib o'tamiz. Hop. Shunga bo'lgan ekan, uncha-muncha. Orqa tomonlari ko'rinishi mana shu holatda. Orqada parda bor. Orqada ham poliklar hammasi zo'r. Hop, zapaskalarni ko'rsatamiz. Orqasini ochib yorsangiz bir. Yon tomondan ko'rinishi mana shunaqa. Orqada mana meta o'rnatilgan zapaskalarni ko'rsak, hop, zapaskalari joyida, zapaska hali tushmagan. Probeyni ko'rdinglar, 48 ni tashkil etyapti. Hop, kraska toza-ya? Aha, kraska hamma tomoni toza ekan. Savdo bo'layaptimi aka? 75 so'rayap, o'zingiz 80 deyapsiz-a? 80 million narx qo'yishib 75 millionga berishmadi. 75 dan tepasiga kelishlar-da. Barter variant. Nimaga nivelerdi barter? Aha, barter bilan. Variantgacha? Variantga yo'q. Variantga kelishib bo'lmaydi. Qayerni mashinasi? Sho'rchi. Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Nomeringiz? 94lik. 94 kodi bilan 207 08 09 ekan. Nexia 3 turiga obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. 2-pozitsiya, Mesto ya bu. Mesto komplektatsiyada
Motor ko'rinishlari mana shu holatda, hamma tomonini ko'rib turibsizlar. Yon tomondan. Aha, kraskalari toza. Yangi avtomashina bor, kraska bo'lmagan. Bunga aniq. Balon ko'rinishiga keladigan bo'lsak, balonlari mana yangi turibdi. Ichidagi ichini sostenasini ko'rsatib o'taman. Ichki mana shu ko'rinishi. Mayli. Ichini hozir ko'rsatib olamiz. İçide mana rulda Malibu rul koyulgan. Magikarp 906 mı? Ha. Poliklar ko'rsang mana qimmat polik qo'yilgan 500 mingga qo'yibdi degan poliklar chexol hammasi bor. Bar qo'yilmagan ekan, audio sistema o'ziniki, Magikarp 906 pult. Xo'p, video registrator yo'q ha? Video registrator yo'q. Orqa tomon ko'rinishi mana shu holatda. Ha, yangi. Ha, probegda bir ko'rib o'ray. 8200. 8200 ekan, yana bir ko'rsatib o'ramiz. 8150 ketdi. Salkam 8200 km ekan. Shumka bo'lmaganmi? Shumka bo'lmagan. Aha. Orqaga parda qo'yilgan, parda bemalol taqib yursa bo'ladi. Endi qonuniy bo'ldi parda taqib yurishlar ham. Xo'p, orqa ko'rinishi mana shu holatda. Xo'p, orqasidan yon ko'rinishini bitta ko'rsataman. Yon ko'rinishi shunday. Orqada mana benzinda yuribdi. Tayin olsak mana zapas balonlar, damkrat, hamma balon kluch, hamma narsasi joyida. Xo'p. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Narx qancha bo'lyapti aka? 90 million narx qo'yilyapti. Savdo bo'ldimi? 84 ga berilmadi ekan. Variantga 60 million puli borga gaplashsa bo'ladi. 50 million puli borgacha. 50 million 60 millionga 1 yilgacha. 50 million 60 million puli borga 1 yilgacha variantga gaplashsa bo'ladi. Denovni mashinasimi? Denovni mashinasi. Barterga ham bormi? Barterga ham. Barterga ham gaplashsa bo'ladi. Nomeringiz necha aka? 97 kodi bilan. 550. 0785. Va yana Nexia 2 so'raga obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. Motor mana 1.6 motor. Xo'p. Motor ko'rinishlari mana shu holatda, yon tomonlarida mana. Konditsionerlar ishlaydimi aka? Freonlar qo'yilgan, tayyor ishga. Ishga tayyor turibdi. Yon qismi ko'rinishi mana shunday. Balon sostenalariga keladigan bo'lsak, balonlar yangi qo'yilgan ekan. 13 mi, 14 mi? 14 lik balonlar ekan. Salojik ko'rinishi. Eshik obshipkalari mana bunaqa. Mana bu yerda polik chexol bor. Kalit o'zida ekan, probegini ham sirasi ko'rib o'tib ketamiz. Xo'p, kalit o'zida. Probeg 228 000 km ekan. Xo'p. Audio sistemalarga keladigan bo'lsak, audio sistemalar mana o'zining audio sistemasi. Xo'p, bar bor, garoji. Orqa tomonlari ko'rinishi mana bunday. Orqada pardalar bor. Xabar yo'liga bor. Pardalarga bemalol ruxsat berishdi. Endi hamma taqib yurishi mumkin pardani. Shunga bo'lmagan. Ha, hozir shunga bo'lganki, polni hamma tomon, lekin yaxshi qilib shunga qilaman. Xo'p, orqa qismlari ko'rinishlari mana bunaqa holatda. Yon qismidan ko'rinishini yana bitta ko'rsataman. Orqa kapotni ochoring aka. Orqa kapotni ham bir ko'rsating. Aha. Ha, mana orqa kapot ochildi. Orqa kapotda mana ko'rib tursizlar, metani bor, choklari va mana chirimagan. Buni zapaskasi bormi? Yo'q. Zapaska yo'q uyda. Zapaskasi yo'q ekan. Yon qismidan ko'rinishi mana shunday. Kraskasi qanday? Qanday? Chap tomonda, shofer tomonda. Boshqa tomon toza. Boshqa tomon toza. Narx qanday bo'lyapti? 55 million narx qo'yilib. Qanchadan o'tsa beradi? 45 dan o'tsami? 50 dan o'tsa kelishda bo'ladi. Qayerning mashinasi? Sherobod tumanining mashinasi. Variantga, barterga. Faqat naqdga kelishiladi. Nomeringiz 94 kodi bilan 462 36 36. Nexia 2 so'raga obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Motor ko'rinishlariga keladigan bo'lsak, motor ko'rinishlari mana shu holatda. 1.5 motor.
Mana hamma tomonlarini ichkariga ko'rsatishga harakat qilamiz. Akkumulyator ko'rinishlari mana shu holatda, bu tomonlari mana shunday. Yon tarafdan ko'rinishini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, yon tarafdan mana shunday. Balon holatlari, balon holati o'rtacha holatda almashtirish kerak. İçki salon görünüşü. İçki salon. Hop, polik taşlangan. İçki hal var. Mınca mınca. İlikin barı çi hal kılış kerek. Hop, sırtkanı uçak koyamız. Kalt özdemez eken probegim sonra olamız. İgasıdan. Audio sistemalara kesek. Audio sistema bana ne çekken özün eke. Ama tam onu. Hop, eşkla oyna kütar işle haması elektroprivette durupta. Orqa tomonlar ko'rinishi mana shunday. Orqada pardalar bor. Kolonkalarni hozir orqa tomondan o'tganda ko'rsatib o'taman. Hop. Shunga bo'lgan polni mashina orqa tomon ko'rinishi yana bitta ko'rsataman. Mana shu holatda. Xo'p, kolonkalari mana Meksikani o'ziniki almashtirilmagan. Xo'p, orqa kapotda o'chor. Aha, orqasi mana shu holatda. Orqa ochiladimi aka? Ha, ochilmay qoldi. Ha, orqasi hozir ochilmay qoldi lekin bozorga kelgandan keyin. Orqa qanday? Tabletkami? Tabletka propan bor ekan orqada. Hop, kraskasi qanday ekan? Ha, polni sepilgan. Narx qancha bo'lyapti? 50 bo'lyapti. Qanchadan o'tsa kelishda bo'ladi. Ha, lizingga ham gaplasha bo'ladi. 1000 dollar puli bor odamga ham bo'laveradi. Aha, 500 dollar pul var odamga. Aha, bo'ldi. Xohlagancha qancha pulingiz bo'lsa ham lizingga polni kelishtirsangiz bo'ladi ekan. Hop, barterga ham hammasiga bor, to'g'rimi aka? Qayerni mashinasi? Denovni mashinasi. Nomeringiz? 97 kodi bilan 553 01 41 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Nexik so'raga obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexikka sonus motor. Motor ko'rinishlari mana shunaqa holatda. Mana metan qo'yilgan ekan, metan reduktorlar ko'rinib turibdi. Akkumulyator holati qanday? Akkumulyator yangi, radiator ham yangi. Aha, radiator, akkumulyator yangi. Bu 5 konsoner, ha? Ha. 5 konsoner variantida. Super salon. Ha, super salon 5 konsoner. Yon tarafdan ko'rinishi mana bunaqa holatda. Aha, hozir uni ham gapirib o'tamiz. Balonlar sustenasi yaxshi holatda 15 lik balon ekan-a. 15 lik balonlar. Salon ichki ko'rinishi, eshik apshipkalari mana shunaqa ko'rinishda turibdi. Ichki tomonda polik qilingan, muzika qo'yilgan ekan, o'chirib qo'ysak. Muzikani o'chirib qo'ydik. Xo'p, chexol bor. I polikni yana baribir almashtirish kerak. Probeg 398 000 km tashkil etadi. Audio sistemalar o'ziniki, bar qo'yilmagan. Xo'p, tepalarida video registrator bormi yo'qmi? Faqat o'yinda ekan bu video registrator emas. Kenot kolonkalar ekan, orqani o'zini ko'rganda aytib o'tamiz. Orqa tonirovka bor ekan, tonirovkaga ruxsatlari bor, deyshyapti. Orqasida kenot kolonkalar o'rnatilgan ekan. Hozir qorong'uda ko'rinadimi yo'qmi bilmadim. Menimcha ko'rindi degan umiddaman. Shunqa bo'lgan ekan mashina hamma tomoni. Yana bitta bu tarafdan ko'rinishi. Orqani ochoring. Orqa tarafdan ko'rinishini bitta ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, orqada metan bor edi. Xo'p, temir metan bor ekan. Choklarini chirgan joylari bormi ko'rib o'tamiz buni ham. Choklarni ko'rib tursizlar, chirgan joylari yo'q, zapasda joyida turibdi. Kraskasi qanday ekan, aka? Suvga ustiga yuqoriroq sepilgan, ha? Lekin urilmagan, hech qayerish narsa qilmagan. Aha, aha, bo'ldi. Hozir bu yerda hadoy padoyda kamchiligi yo'q, hech qayerda. Narxi qanday bo'lyapti, aka? Narxi 48. Savdo bo'ldimi bugun? 41 ga bermadingiz. 41 dan tepasiga kelishda bo'ladi. 42 ga kelishda bo'ladimi? 42 larga kelishda bo'ladi. Variant barter? Variant yo'q, barter. Barterga bor. Qanday mashinaga barter? Qaraymiz, qanday mashinaga kelishda. Farqi yo'q. Barter bor ekan, qarochi. Qayerning mashinasi? Boysun. Boysun tumanining avtomashinasi. Nomeringiz? 99 kodi bilan. 731. 91 91. 91.
Va yana Nexia 3 turiga obunachilarimiz uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Motor qismlari ko'rinishi mana shu holatda. Avtomobil ko'rib turibsizlar. Xo'p, oldi qismlari ko'rinishi i bu tarafdan ko'rinishlari. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, balonlari o'rtacha sasteynada hali ancha xizmat qiladi. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatadigan bo'lsam, salon ichki ko'rinishda arshikalari mana. Bu pozitsiya necha joyga? 1 euro. Ha, 1 euro ekan pozitsiyasi. Malibrul qo'yilgan. Probeg qanday, aka? 19000 ekan probegi. Xo'p, bu yerda mana bar yo'q, audio sistemalar hammasi o'ziniki. Qo'shimcha qo'yilganlar nima bor? Polik tashlangan, mana. Lekin chexol qilinmagan. Xo'p, 18 ekan yillar. Orqa tarafidan ko'rinishi, orqa ochor. Hop, orqa qismini ko'rinishi, mana salon. Orqadan ko'rinishlari mana shu holatda. Hop, shunga bo'lganmikan. Shunga bo'lmagan. Orqa kapotda ochor. Orqadan ko'rinishi mana shu holatda. Xo'p, bu yon tarafdan ko'rinishi mana shunday. Orqa kapotda benzinda yuradi ekan. Hop, orqada mana hop zapaska balon bor, lekin balon kiruvchi va dam karatlar ko'rinmayapti. Bor bo'lsa kerak, albatta buni ham so'ra bilamiz. Hop. Egas qayerga edi? Hop, yon qismidan ko'rinishlari. Bu ma'lumot berib o'rsangiz, aka, kraskalari haqida. Kraska yo'q, hech qayerida. Narx qancha bo'lyapti? 75 million narx qo'yilib, savdo bo'ldimi, aka? Hali savdo bo'lmapti. Qanchadan o'tsa gaplasha bilar? 70 dan balantigami? 70 dan balantiga gaplasha bilar, 70 dan pastiga kelishsa bo'lami yo'qmi? 70 dan pastiga bo'lmaydi. Barter variant kelishsa bo'ladi. Qancha puli borga qanchagacha? 3000 puli borga qancha vaqt? 1 yilgachami? 3 oygacha. 3000 dollar puli bor odamga 3 oygacha kelishsa bo'ladi. Qayerdagi mashina? Denovni mashinasi. Nomeringiz? Nomeringiz, telefon raqamlaringiz. 97 kodi bilan. 550 00 80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Nexia 3 turiga obunachilarimiz uchun 2-chi pozitsiya Euro Plus komplektatsiyadagi Nexia 3 avtomashinasi. Yili 2020-yil, motor holatlari ko'rinishi mana shu holatda. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana bu tomonlaridan ham holatlari mana shunday. Kraskalari toza, yangi avtomashina. Probeglari 2000 km hali yangi turibdi. Olinganiga 2000 berilgan. Ko'rib turibsizlar mana balonlari holatini. Balonlar holati yangi. Salon ichki ko'rinishlarini. Xo'p, salonda manaki yaxshi mana bunday poliklar qo'yilgan, qimmatidan ichki hollari o'ziniki, zavodskoy. Mana qolgan ko'rinishlar hammasi o'zida. Antradar bor, mana ko'rib turibsizlar. Antradar o'rnatilgan qo'shimcha, undan tashqari video registratorlar o'rnatilgan. Bar qo'yilmagan ekan bitta, qolgan hamma tomoni chiqilgan. Xo'p. Shunga bo'lmagan. Orqa qismlarini ko'rinishi mana yangisidan olaman deyotganlar uchun mana salondan kutib o'tirgandan sirasi og'irsa biladi. Euro komplektatsiyadagi avtomashina Nexia 3. Mejikar pult ham o'rnatilgan ekan. Mejikar nechchi? 906mi? Mejikar o'rnatilgan, orqa manaki ko'rinishi. Nomerlar bor ekan. Xo'p, orqa gaz balon, mana balonlar joyida, orqadagi zapas balonlar hamma narsasi joyida turibdi. Xo'p, orqada mana ko'rib turibsizlar, video registratorlar hammasida bor. Orqa tomonidan ko'rinishi mana shu holatda. Kraskasi yo'q, probegi 2000 km tashkil etyapti. Xo'p, yon qismidan ko'rinishlari hozir yana bir ko'rsatib o'taman. Xo'p. Bu qayerdagi mashinasi? Denovni mashinasi narxi 95 million narx qo'yilyapti. Savdosi bor albatta.
90'dan ötken ya gaplashiblar shunday mı? 90 atrofida gaplashsa bo'ladi ekan. Narxini barterga variantga faqat naqdga. Nomeringiz o'ka? 91 90 kodi bilan 267 70 57. Va yana Nexik turiga obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Sonus motor Nexik avtomashinasi. Motor ko'rinishlari mana shu holatda, motorlar davodirib turibdi, ishlab turibdi. Konditsioner mana. Konditsioner ishlaydimi aka? Ha. Freonni qo'ysa, konditsionerlari ham ishlaydi. Akkumulyator qanday? Yangimi? Charchamagan? Aha, bo'ldi. Hech qanday charchab qolmagan. Yon tarafdan ko'rinishlari mana shu holatda. Balon sostenasiga keladigan bo'lsak, balonlari mana ko'rib turibsizlar. Normal yangi o'tib turibdi. Salon ichki ko'rinishi. Salon ko'rinishlari mana. Hop, chexol qilingan, polik bor. Probeg 223 000 km ekan. Hop, mana bu yerda audio sistemalar almashtirilgan audio sistemasi. Bu tomonlari ko'rinishi bar bor. Bundan tashqari orqa tomon ko'rinishini ham sraz ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, orqa tomoni ham shu holatda turibdi. Shunga bo'lmagan. Orqani ham aytib ko'rsataman. Orqa mana. Xo'p. Orqa kapot ochinglar. Manaki ko'rinishi. Orqa kapot ochildi. Orqa kapotda ham hoy mana ko'rib turibsizlar, zadniy kamerada ham bor ekan, ishlasa kerak adashmasam. Lekin ichkarida ko'rman. Orqa manaki propanda yuradi ekan. Metan emas. Xo'p, buni ko'tarib tur. Orqasini mana choklarini ko'tarib ko'rsatadigan bo'lsak, choklari mana shu holatda ko'rinishi. Chirmagan, choklarda hech qanday chirishlar yo'q. O'ng shumka. Aha. Shumka bo'lgan. Eshiklari ham? Ha, eshiklar shumka bo'lgan ekan. Xo'p, narx qancha bo'lyapti aka? 45 million. Ha, 45 million narx qo'yilyapti ekan. Kraskasi qanday? Himchistka qilingan. Lekin kraska urilmagan hech qayerga. Hoziroq. Qancha? 10% lar. Ha, 10% lar kraskasi bor ekan. Barterga, variantga kelishsa bo'ladi hammasiga. Variantga qancha? 1000 dollar puli bor odamga kelishsa bo'ladimi? 1 yillarga. Bor. 500 dollar puli bor odamga kelishsa bo'ladi-ya. Aha, bo'ldi. Kelishsa bo'ladi. Qayerning mashinasi? Sarasiyo tumaniki. Nomeringiz? 91 kodi bilan 631 93 64 raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin.